to Namangan is famous as the place where there was a confrontation with Sam Karimov, Namangan'da nima bo'lgan konfrontatsiya bo'lgan? Islom Karimov bilan. Siz nima esingizdami o'sha? Esimda, lekin men u paytlarda unaqangi aktiv faoliyatlarga yoshim musoid bo'lmagan, ya'ni yoshim yetmagan. Taxminan u ishlar 91-yillarda atrofida bo'lgan, 91. Men o'sha paytda 15 yoshli bola bo'lganman, maktabda o'qiyotgan, maktabning oxirgi kurslarini, oxirgi sinflarni bitirayotgan paytim bo'lgan. Lekin ularni keyin YouTube'dan, atrofdagi chevradan, men o'zim bilgan, o'qigan ahli ilm ulamolardan eshitganman. Voqea hodisalarini tom ma'noda ichki tushunchalarini ham xabarim bor. Kim nima qaysi rolda bo'lganligini. He remembers it when it was taking place, that he was too young to get involved politically and actively, so as 15 years old, like at school leaving age, he wouldn't get involved in that, but people around later from YouTube videos and people around him, he would learn what happened, who played which role. So now he's away of those events. And that, was that Juma Namangani bu paytlarda Afg'onistonda bo'lgan. Asosiy Namangandagi konfliktlar Tohir Yo'ldosh atrofida aylangan. Tohir Yo'ldoshdan oldin Adolat degan partiya bo'lgan. Adolat partiyasi umuman siyosiy partiya, ya'ni volontyorlar, ya'ni ko'ngillilar tomonidan qurilgan jamoa bo'lgan. Bu jamoani maqsadi, g'oyasi mafiyalar. O'sha davrda odamlarni bolasini olib qochib, undan pul talab qilib, bermasa o'ldirib yuborib, shunaqangi narsalar ko'paygan. Davlat yangi, bularga jazo qo'llash imkoniyati qiyin bo'lib turgan davrlarda adolat tashkiloti qurilgan. Bu tashkilot juda ko'p yaxshi ishlarni boshlagan boshida. Keyin adolatning nomidan jinoiy to'dalar o'zlari mafiyalashib ketishni boshlagan. Keyin Tohir Yo'ldosh chiqib, bularni hammasiga Islom lashkarlari nomini taqqan va u keyin adolatni o'rnataman degan ma'noda jinoiy faoliyatlarga eshiklarni ochib olgan. Juma Namangoniy bilan Tohir Yo'ldoshning faoliyati, Tohir Yo'ldosh O'zbekistondan chiqib ketgandan keyin amalga oshgan. Chunki Juma Namangoniy Afg'onistonda qo'mondon edi. U Tohir Yo'ldosh bilan o'sha yo'nalishda hamkorlik qilgan. Toshkentda O'zbekistonda turgan paytida Juma Namangoniy Namanganga aloqasi bo'lmagan. At that time, Juma Namangani was already in Afghanistan and he never got involved in events in Uzbekistan because he was abroad, but Tohir Yo'ldosh was in Namangan, and there was like when Soviet Union disintegrated, so, like the country, the state was new, young, and there were a lot of criminal activities, like taking kids off stage and then asking for money and all that. So to counter this criminal deeds, they were volunteers who set up Adolat Party to counter them. And then at some point, Adolat Party itself doing those things. Then Tohir Yo'ldosh got involved and tried to put it into sort of religious sort of channel. But then he also left Uzbekistan and got close to Juma Namangani. Ular nima Karimov tizimiga qarshi bo'lgan? Bu joyda to'g'ri. Bu joyda turli xil qarashlar bor. Ular islom ideologiyasini bahonasida o'zlarini faoliyatlarini qonuniylashtirish harakatida bo'lgan odamlar bo'lgan. O'zlari islomiy nom bilan
Allahu Akbar, Subhanallah kelimeleri bilen, Kur'an ayetleri bilen. Lekin özlerini, cinayi faaliyetlerini legalleştiriş maksadındaki adamlar bugün. Siyasi tamamdan karasayız, beni şahsi yukulasam, İslam Abdugani Yuskariyev bilen birge işlegen olar. Hamkar bugün. Fakat halkın kuzigi muhalif kurum varışken, lekin İslam Abdugani Yuskariyev'in siyasetini zimden kollab kuvvetler için hareket kıyan adamlar bugün. Bunu YouTube'da İslam Abdugani Yuskariyev Namangan'a borganda hokimiyatni kolga olgan Tohir yo'ldoshning tarafdorlari miting qilib turgan paytida İslam Karimov Tohir yo'ldosh va boshqa odamlar bilan alohida xonada ko'rishgan. Ko'rishgan paytida ularning takliflarini eshitgan. Bu takliflarni ichida bittasi O'zbekistonni İslam davlati deb e'lon qilish kerak degan. Tohir yo'ldosh Karimov aytganki, men buni qila olmayman degan. Chunki men prezidentman, parlament bunga qo'l qo'ymaguncha men buni e'lon qila olmayman degan. Onun için degan avvalo parlamentda tarqatib yuborishimiz kerak, keyin sizlar aytgan odamlar bilan parlamentga odam saylov bilan o'tkazamiz. Sizlar ovoz bersanglar, men imzo qo'yaman degan. Xuddi shu gapni Tohir yo'ldosh ommani ichiga chiqqanda o'zini stilida, o'zini uslubida bu parlament nimaga kerak bizga? Tarqatib yuborish kerak. Uni o'rniga o'zimizni odamlarimizni qo'yish kerak deb e'lon qilgan. Bundan ko'rinib turadiki, Islom Abdug'aniy Yuskariyevning taktikasiga Tohir yo'ldosh o'ynagan. Bilibmi, bilmaymi, bu bizga qiziq yo'q, lekin o'ynagan. Tohir yo'ldosh and Juma Namangani, they tried to cover their criminal activities with the Islamic State court. Because they sort of cover to set up their own sort of political system to usher their own criminal activities, and in his opinion that Tohir yo'ldosh, they sort of played into Karimov's hands, and like there was a meeting, secret meeting, where Tohir yo'ldosh told Karimov that Uzbekistan should be declared Islamic State, but Karimov told him, no, I can't do it, Parliament should be voting for it, and it should be approved by Parliament. But Tohir yo'ldosh then willingly or unwillingly was playing into Karimov's style that we don't need Parliament, we need to set up, we need to appoint our own people. And so yeah, he thinks that they were comfort Karimov's. Even though in public they would be in opposition. Tabir joiz bo'lsa qo'shib ketaman. Balki ta'bir misol keltirishlikda xato bo'lmaydi tushunishlik uchun. Islom Karimov bilan Tohir yo'ldoshning o'rtasidagi faoliyat Amerika hukumatı bilan Usama bin Laden o'rtasidagi faoliyatga o'xshaydi. Xalq, omma nazdida bular dushman, lekin manfaatlar to'qnashuvida bular hamkor. It's one example to be noted, Paul, that relationship between Juma Namangani and Tohir yo'ldosh with Karimov is similar to relationship between Osama bin Laden and U.S. government. Like in public they are enemies, but in reality they complement one another, like help